erkek o'sha taloqni demek xohlagan paytida ishlatsin degani yo'q. Abghadul halal ila Allahu talaqu deyiladi hadisi shariflarda. Allah o'zi halol qilgan u Alloh eng yomon ko'radigan narsasi taloqdir. Yahtazzu lahu arshur rahmani. Taloqni tufayisidan sababidan Rahmonni arshi larzaga keladi. Bir musulmon oilani buzilishi, eri xotinni orasi munosuvo bo'lishi Allohning buyuk arshini larzaga keltiradigan darajadagi dahshatlik, qo'rqinchli yomon narsa. Shariatni demak ta'limoti shu. O'sha taloq qo'yaman yoki qo'ymoqchi bo'layotganlar shuni o'ylashi kerak. Qilyapti, qilyapti. Lekin Alloh eng yomon ko'rgan narsani qilyapti. Allohning buyuk arshini dahshatidan larzaga soladigan narsani qilyapti. Shuni o'ylab qo'yish kerak. Ana endi o'sha taloqni erkak demak noiloj qolgandagina ishlatadi. Xotini choyni vaqtida damlab kelmasa ham taloq deyurmaydi. Otamnikiga borib kelay, kasal ekan, ko'rib kelmasam bo'lmaydi desa, borsang taloqsan demaydi. Unaqa gap yo'q, hech qayerda. Oldin islomiy ta'limot, Qur'oniy ta'limot bo'yicha erkak ayolning o'rtasida kelishmovchilik chiqib qolsa, boring ana aytaylik, ayol bosh ko'tardi eriga qarshi. Gapiga kirmayapti, sarkashlik qilyapti, o'z boshimchalik qilyapti. Xo'p, bu gapimga kirmayapti, o'z boshimchalik qilyapti, qo'yib yuboraman deyishga erining haqqi bormi? Yo'q. Qur'on aytadi, avval nasihat qil. Haligi aytganda ayol kishi ayol o'zini oilasini, ota-onasini tashlab bu yoqqa kelin bo'lib kelgan. Xizmatini qilyapti, ayolligini qilyapti. Haligindek ba'zi bir vaqtlarda qiyin holatlar boshga tushishi mumkin. Yana qandaydir bir narsalari bo'lib, ayollik demak eriga bosh ko'tarishi yoki aytganini qilmasligi yoki sovuq muomala qilish holatlari bo'lib qolishi bu tabiiy narsa. Darrov taloq qilishga shoshilmay erkak musulmon inson birinchi Qur'on ta'limoti bo'yicha ayoliga nasihat qiladi. Tushuntiradi. Ayolim, xotinim, bu hozirgi qilayotgan muomalamiz bo'lmaydi, musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Biz bir-birimiz bilan urushamiz, janjal qilamiz deb oila qurganimiz yo'q. Xo'p, sen nimadan xafasan? Menga aytgin, men o'shini bir chorasini ko'ray. Yoki beodoblik qilma, bu dinimizga to'g'ri kelmaydi, hadisga to'g'ri kelmaydi. Ke uni qo'yganda, demak yaxshilab birgalikda yashaylik. Men senga yordam kerak bo'lsa yordam beray kabi nasihat so'zlari bilan ayolni o'zini tutishi noto'g'ri ekanligini tushuntiradi. Tushuntiradi. Ana bir aytdi, ikki aytdi, uch aytdi, to'rt aytdi, bo'lmayapti. Xotin sal achchig'i qattiqroq chiqqan ekan, unamayapti. Ana o'shanda Qur'onni demak ta'limoti bo'yicha joyini boshqa qilib oladi. Indamasdan joyini boshqa qilib olishini o'zi o'zini bilgan ayol uchun katta bir zarba bo'ladi. Men yaxshi ko'raman deb yurgan erim mandan demak joyini boshqa qilib oldi, menda ayb bo'lsa kerak. Bir o'zimni tuzatay, bekordan bekor bundoq bo'lmayotgandir. Shuncha vaqt birga yashadik, bunaqa holat hech bo'lmagan edi. Deb o'zini bilgan ayol bo'lsa, o'zini o'ylaydi. Faraz qilaylik, ayolni achchig'i undan ham battar chiqqan ekan, shundan ham nasihat topmadi, bo'lmayapti. Yana shu janjal davom etyapti, bevoshlik davom etyapti, erining gapiga ham kirmayapti, haligi hijron ham nima qilmadi, ta'sir bermadi. Ana o'shanda endi qarindoshlarga aytiladi. Qarindoshlarga aytiladi. Mana qarindoshlar, bizni manaqa holimiz bo'lib qoldi. Voy qaynota, voy qaynona, qizlaringiz manaqa qilyapti, deyiladi. Ular bir nasihat qiladi. Voy unaqama deydi. U ham bo'lmasa, endi ikki taraf. Er tarafdan, ayol tarafdan hakamlar chiqadi.
masalani ko'rishga. Er tarafining vakillari erini gapini, ayol tarafining vakillari ayolini gapini eshitib, o'rtada maslahat qilishadi. Qur'onda bu hakamlarning ishi isloh bo'lishi aytilgan. Bularni orasini isloh qilish uchun hakamlik qilishadi. Nima kamchilik bo'lsa to'g'rilashga o'sha qarindosh urug' endi birga bo'lib ikkovini yarashtirib qo'yishni o'zlariga vazifa qilishib olishadi. Urinishdi bo'lmayapti. Bo'lmayapti. Ular ham aytdiki, bular bo'lmas ekan endi. Desa ajrashishgan ekan, demak nima bo'ladi? Qaror bo'ladi. Qaror bo'lganda yana taloq qo'y demaydi. Endi taloq qo'yishni sunnisi shariatda borisi qanaqa bo'ladi? Taloq qo'yish uchun er xotinini pokizami, pokiza emasligini surishtiradi, biladi o'zi. Demak bir pok bo'lib, ikkovlari eri xotinlik qilib qo'shilishgan bo'lsa, kutib turadi. Ayol hayz ko'rib, hayzidan pokiza bo'lgandan keyin aniqlab turib, bir taloq qo'yadi. Shariatning hikmatini qarang. Urushib qolib, nima qilinguncha u o'shuncha vaqt o'tguncha achig'idan tushadi ekan u ham. Taloq qilaman desa niyatidan qaytadi. Ana endi juda jonidan o'tib ketgan ekan, uch taloq qilmaydi o'shundan ham bir taloq qiladi. Bir taloq qilib kutadi. Ayolini haligi poklik kunlari o'tadi, yana hayz ko'radi, yana pok bo'lganda ikkinchisini qiladi. Uchinchisiga yana shuncha o'tish kerak. Ana shu haqiqiy shar'iy taloq shunday bo'ladi. Tushunarlimi? Haqiqiy shar'iy taloq shunday bo'ladi. Lekin hozirgiga o'xshab o'zini bilmagan, oilani qadrini bilmagan, eri xotin bir-birini qadrini bilmagan, bolalarini tirik yetimli qolishini o'ylamagan, bor edi birdaniga qo'yib yuborsa ham tushaveradi. Nima uchun? Nima uchun bunday? Shuning uchunki bizning dinimizda so'zni vazni bor. Söz oyun emas. Nikah muqaddas aloqa. Allohning amri bilan qurilgan aloqa. Rasulullohning sunnatlari bilan qurilgan aloqa. Mu'min musulmonlarning guvohligi bilan qurilgan muqaddas robita. Buni o'ziga yarasha hurmati bo'lish kerak. O'yin qilib yormaslik kerak. Ana shuning uchun so'zni qiymati borligidan qachon taloq desa tushaveradi. Bo'lmasa tuturuqsiz bo'lib ketadi xalq. Bizning dinimizda har bir so'z qiymati bor. Inson bir so'z bilan la ilaha illalloh musulmon bo'ladi. Bir so'z bilan shuni rad qilishman kofir bo'ladi. Iymon, kufr bir so'zga bog'liq bo'lgandan keyin er xotinning orasidagi aloqa bir so'zga bog'liq bo'lishi yana ham oson bo'ladi. Ana musulmon ummati qat'iyat ummati, sobit iroda ummati, jiddiyat ummatidir. Nikohdagi muqaddas aloqani hazil qilmaydi, o'yin qilmaydi. Buni buyuk bir aloqa va mas'uliyat deb biladi. Shu mas'uliyatni bilmagan o'zini jazosini tortsin. Lekin islom ta'limotini oyoq osti qilmasin. Shuning uchun bir og'iz bilan taloq tushishi bizning shariatimizda joiz qilingan. Ana shu muqaddas aloqani muqaddasligini saqlamaganligining jazosi uchun shu. O'sha bir og'iz so'zni mast holida aytadimi? Hazillashib aytadimi? Birov orqali aytadimi? Maktub yozib aytadimi? Telefonda aytadimi? Internetda aytadimi? Nimada aytsin, og'ziga oldimi, javobini bersin. Nikoh o'yin emas ularga. Muqaddas aloqa demak hazillashadigan narsa emas bu. Mana shu mas'uliyatni erkaklar yaxshi tushunib yetishi kerak. Bilishi kerak, anglashi kerak, tushunishi kerak. Ana shunda oilalar mustahkam bo'ladi. Adagi tuturi yo'q, bordi keldi bilan bo'ladigan oilani umuman muqaddasligi qolmaydi. Hurmati qolmaydi, behurmat bo'ladi. Erkak erkak boshi bilan, erkaklik g'ururi bilan mana shu narsani saqlash kerak. Himoya qilish kerak. Har qanday holatda ham taloq aytishga shoshilmaslik kerak.
Mana shuni hamma inson yaxshi bilish kerak. Taloq Alloh eng yomon ko'rgan halol narsa va unga Allohning arshi larzaga kelishini bir zum unutmaslik kerak. Hozirda qanday? Hozirda haligi gap. Erkaklar ham, ayollar ham, bolalar ham, ota-onalar ham, qaynona qaynatalar ham taloqni o'zini izzat nafsini qondiradigan vositaga aylantirish bo'lgan. El haligi notavon, subuti yo'q, irodasi umuman yo'q, san narsaga taloqni uradi. Xotinini ota-onasinikiga bugun bormasdan, ertaga bor deyolmasdan borsang taloq deysin, deydi. Ya'ni xotinni qo'rqitish uslubi qilish bo'lgan, o'zini kuchi yetmaydi. Irodasi yetmaydi. Erkakligini nuqsonga uchradi. Aql bo'lib, o'zini umr yo'ldoshini nasihat bilan, chiroyli so'z bilan ko'ndirsa bo'ladigan narsani qila olmaydi. Qila olmasdan Alloh muqaddas qilib turgan aloqani buzadigan gapni aytishga o'ziga ep ko'radi shuni. Ayollar ham shu. Bo'lgan bo'lmaganga taloqim ber. Erkak bo'lsang erkakligingni qil. Xotin bo'lsang buni ayt. Sen shuni aytmasang mani ro'molimni o'rab ol. Shunga o'xshagan gaplarni bular ham to'qiydi. Bular ham haliga aytganda namoz o'qi desang bilmayman deydi. Kalima shahodati aytalasam nisa aytganim yo'q deydi. Lekin taloqni biladi. Ikki og'izni birida erini menga taloq berman, sen meni ajrayman deb qo'rqitishga urinadi. Ota-onalar ham shu. Ota-onalar ham shu. O'zi sovchi qo'yib bolalarni unamasa ham uylab qo'ygan. Endi bugun buni taloq qilasan deydi. Ona aytadi. Ona aytadi, nima deydi? Shuni taloq qilmasam bergan oq sutimga noroziman. Ota aytadi, mana shuni taloq qilmasang men seni oq qilaman. Xo, nimaga? Nimaga? U savol yo'q. Mani gapim o'tish kerak. Mahallalarda hozir yaxshi bir nima bo'lgan, hammani to'plab maslahat qilib, oraga tushib, mahalla oqsoqoli ham, masjidni imomi ham, katta kichik birgalashib yarashtirib qo'yish masalasi. Yarashtirish u o'sha nimalarni oti yarashtirish guruhi. Buzishmas. U bechoralar shuncha urinadi. O'sha yerda o'tirib, yigitning onasi o'g'lini taloq qo'y hozir deydi. O'g'li endi nima o'tiradi boshini quyi solib. Bu taloq qo'ymasa men qo'ydim deyapti ayol kishi. No, har kuni mahallalarda har kuni bor shu narsa. Hozir bugungi kunda odamlar yuribdi. Qudam o'g'liga qizimni taloq qilasan deyapti, nima qilay ta'sir? Kuyovim bechara hech ajragasi yo'q, yig'lab yuribdi, lekin otasi hozir bugun taloq qilasan bo'lmasa oq qilaman seni, uydan haydayman, palompiston deyapti. Bunaqa narsalar nima kerak bor? Hamma bilib qo'ysin. Eri xotinlar ham, yosh qarilar ham, ota-onalar ham bolasini oilani buzishga buyurishga ota-onani haqqi yo'q shariatda. Haqqi yo'q. Haligi gap bu. Allohning arshini larzaga keltiradigan narsaga majburlashga ota-onani haqqi yo'q. Kelin kuyov bir-birini yaxshi ko'rib, birga yashaymiz deyaptimi, sharoit yaratib berish kerak. Erkakni tarafi ham o'g'liga xotinini taloq qilishga haqqi yo'q deyishga, ayolni tarafi qiziga shundan ajraysan bo'lmasa bolamassan deyishga haqqi yo'q. Bu shariatdagi sobit gap bu. Bugungi sharoitdan kelib chiqib aytilayotgan gap emas. O'sha qadimgi imomlardan, Imom Ahmaddan, Imom Abu Hanifadan, ulardan oldingilardan sobit bo'lib kelayotgan shariatning hukmi shu. Bola uchun xotinini taloq qilish ota-onaga yaxshilik qilish doirasiga kirmaydi degan hammalar. Ota-onani bolasiga oilangni buz deyishga haqqi yo'q degan gap. Ana ota-ona xotinini taloq qil desa, oilangni buz desa-yu, bolasi yo'q desa beodob bo'lmaydi. Oq qilaman desa oq qilishi o'tmaydi.
Mana shu narsani hamma yaxshi bilish kerak. İmamı Ahmed ibn Hanbal rahmetullahi aleyhini aldığı bir adam kegen şuna kadar. Menge şuna kadar atağına taraftan tazik bol yaptı, hatanımı koyuş doğrusu da. Yok, hatanını demek koy varış, atağına da yakşilik kılıç dairesine girmeydi. İşte Mahmud ana, Hazreti Umar oğlu gayetken ki Abdullah'a, hatanını talak kıldıken. Şuna kadar hadise bu kadar. Şunda İmam Ahmed ibn Hanbal aytgan ki, seni otangam Hazreti Umar deb bo'lganda aytadi degan. Hazreti Umar müjtahid insan. İslam ummatini faxri bo'lgan insan. O'sha kelinda shunaqa holat bor edi, shuni bilib aytgan o'g'liga. Shariat yuzasidan o'zini izzat nafsidan emas. O'zini havoi nafsiga burib aytmagan u. O adam shariatning hukmini amalga oshirish uchun o'g'li bilmagan narsani bilganidan shu gapni aytgan. Hazırgılar şunu ayet yaptı mı? Şeriat üstün koy yaptı mı? Yok. Şeriat esleri de yok bunların. Uzlarının havai nefsleri var. Kelin beçere ya kuyol beçere ne madır kıyam bunların havai nefsleri yok muydu? Oşun için oşun amaçlı bunlar. Buna kadar narsalar mutlaka mümkünmez. Şunun için bize halkımız, yaşlarımız, karılarımız, hammamız yaxşı bilişimiz gerek. Ana oşa talak meselesi de demek juda ehtiyot bo'lish kerak. Issiq jon achiq chiqar, urushar, urussin, so'kishsin, tepissin, nima qilsa qilsin, taloqni aytmasin. Taloqni aytmasin. Haligi gap. Etta men aytib qo'yib tushga borib yig'lab yuribdi. Qana qilib yarashaman deb. Shuningdek, erkaklar xotiniga gapini o'tkaza olmasa, palon qilmasang taloqsan deyishmasin. Boshqa ishlarni qilsin mayli. Lekin oraga taloqni qo'shishmasin. Ota-onalar hammasi aqlini peshlasin. O'zlari boshi bolalarini boshbaro uylashib qo'ygan. Endi bugunga kelib ajrasandan deyishmasin. O'zlarini havoi nafsini o'rtaga qo'yib, birga yashashni istab turgan bolalarini bir-biridan judo qilib oilasini buzishga bosh bo'lishmasin bular. Viloyatlarimizdan birida shu taloq bo'lgan masala doim masjidga keladi. Hammamizning o'zi odatimiz shu. Şu baş katiblikde bir koreylikçi nima bo'l yaptı bu. Deb kegen ki adamını sonra nima kılıp nima sebepten acilali yapsalar talak çüşüp kaldısınlar gelip sorarken. Biri o degen, biri bu degen yazıp bir müddetten ki sana çıkıp görse talakını en kop çüşüge sebep arağa gel. Hani demek arağa içmesi gerek. Ailelerimiz sağ olsun, selamet olsun, abad olsun, talab olmasın, aile bozulmasın, balalar yetim kalmasın, tırık çağıda atanası dese, demek ara uçmasın. İkinci orunda ne bilesler mi? İkinci orunda atananı araylaşacak. Atananlar şu derecede yetip de, Allah hayırlarını versin. Balalarını, ailesini, bozuşunu, özlerini şeref edip bir iş yaptı. Şu, şunun için, hazır balalar köpü düşünmezden korkup, atamga ahbap kalaman, anamga ahbap kalaman de, turval yaptı da uşak, hazır aytasan, talağdı, talağdıysa yok, bitmez, üçte dedi yaptı. Turup da şu, böyle yaptı hazır. Böyle yaptı. Bobdi talağdıysa yok, yana ait, de, üçte ait kız işi yaptı. Bu niye morgan işi bakan? Başka nersen bilişmeydi ama. Bunaqa qilmaslik kerak. O'shunda bolalar aytmalaring. Ona, sizni hurmat qilaman. Ota, sizni qadamingizni orasiga payondoz bo'laman. Lekin Allohning amrini buza olmayman. Qo'ying shuni aytmayman. Menga ruxsat berlaring shunga desin. Aytmasam palon bo'lib qolar ekanman degan xavfga bormalaring. Shariatda nimasi bor? Ota-onalar bunga xafa bo'lmalaring. Hozir achchiqlar chiqib shuni deyapsizlar, ertaga sizlar ham pushoymon yesizlar. Bolangiz ajraydi, judo bo'ladi, nevaralaringiz yig'lab qoladi, boshqa bo'ladi, bularni o'ylash kerak. Ana, mana shu holatlarni biz juda yaxshi bilishimiz kerak. Hammasi yozib chizib qo'yildi. Buni o'qish kerak. Ovoz yozuvlar bor, suratli yozuvlar bor, bularni ko'rish kerak, o'rganish kerak. Uylanishdan oldin oila qurishdan o'sha kuyovlikka nomzodlar, kelinlikka nomzodlar
Bular ham mana shu narsalarni o'rganishlari kerak. Ana shunda inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi, xayrli bo'ladi, oilalarimiz baxtli bo'ladi, saodatli bo'ladi, mustahkam bo'ladi. Va oilalarni baxtli, saodatli, mustahkam oilalarni qo'shilishidan tarkib topgan vatan ham, xalq, el yurt ham baxtli bo'ladi, saodatli bo'ladi, mustahkam bo'ladi, taraqqiyotga erishadi, hamma tarafdan go'zal bir holatlar yuzaga keladi. Oilalarimizda taloq bo'lishini oldini olishga urinaylik. Taloq degan narsani umuman erkaklar og'ziga olmasin, ayollar, ota-onalar talab qilmasin, doimo oilalar baxtli bo'lsin, saodat.